Qornim ochib ketdi, bo'ldimi? Hozir, Feruzaxon, ozgina qoldi. Voy, har doim ozgina, ozgina deysiz. Tezlashtiring, qornim ochib ketdi. Ha, yonidachi salati ham bo'lsin, keyin xonamga olib kirib bering, maylimi? Hozir serialimni boshlayman. Xo'p, bo'ladi, Feruzaxon, xo'p. Yo'q ey, o'rtoqjon, jinimsan, bormayman. Tayyor bo'ldi, cho'rim turibdi. Uch mahal ovqatimni, issiq ovqatimni tayyor qilib olib kirib beradi. Mazza. U yoqda man tinim bilmasdan ish qilardim. Yo'la dedimi? Hozir man uni boplayman. Yo'q, aslo hech ham bormayman. Feruzaxon, A, labbay. Feruzaxon, Labbay. Feruzaxon dedimi? Keling. Ovqat tayyor. Молодец, qo'ying shu yerga. Xo'p. Bo'pti, dugonajon, gaplashamiz, xo'p. Bo'pti. Feruzaxon, Labbay. nima qilay, yedirib qo'yaymi? Yo'q, o'zmayman. Ha, yeysizmi? Ha, yaxshi, yeydigan qo'lingiz bor ekan. Ha, osh Ketavering. bo'lsin. Ketaveraymi? Ha, xo'p, mayli. Feruzaxon, sizga yengillikni aytmanman u, a? Qanaqa yengillik? Kecha do'konda eringizni ko'rib qoldim. Bobur akammi? Manga qarang, eringizchi ana qimmat katta mashina boru, Tahoymi, Tuxoymi degan mashina olibdi. Bobur akammi? Ha, qorasidan. Bobur akammi? Ha, keyinchi siz ketgandan keyin ishlari zo'r bo'lib ketibdi. Keyinchi anaqa do'konni ichkarisida eringizni ko'rgandim, tashqarisida qayningizni ko'rib qoldim. Ojonnimi? Ha, kelinim ketgandan keyin baraka topsin, o'g'lim ishlari yurishib ketdi, dedilar. Manimi? Ha, siz xon saroyida muhabbat shahridan uy olibdi. Bobur akammi? Ha, mana bu palakat, yo'q, poqadam ayollaringiz qutlug' kelib, ularga baraka olib kelibdi. Saroydanmi? Ha, xon saroydan. Qo'ysangizchi, endi oshirib yubora qoldingiz. O'zi 7 yildan beri bittagina ani раковина ni to'g'irlayin deb esim ketgan edi. Спальный imiz eshik yoqirib yotgan edi. Qo'ysiz. Voy, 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 Feruzaxon, nimaga aldiyman, nimaga aldiyman, boyib ketibdi deyapmanu. Shu tez tez ketib tursangiz bo'lar ekanda, boyib ketishar ekan. Shunda rostdan ham boyib ketishibdimi? Ha. Unda man ketishim. Qayerga ketyapsiz? Shuncha boylikdan man quruq qolaman, o'tiraman bu yerda. Boring, yangi kiyimni oldiring, Dubay pubaylarga boringlu, yana ko'ramiz qolganini. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Chiqar, qiz, chig'iriqdan tashqari yaxshi yetib oling. Toshbosh otaversan ekan. Voh, aytsam bo'lmasmidi? Xon saroyimiz, xabarim yo'q.